Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, qadrli uy bozor TV kanali obunachilari. Bardankolda 9 sotuvli katta hovlimiz sotilmoqda. 9 sotuvda 9 ta xonali qilib qurilgan uchastkamiz. Ko'p xonalarda yashalmagan, lekin juda chiroyli qilib, fayzli qilib qurilgan obyektimizni bugun sizlarga reklama qilib beramiz. 155 mingga baholanmoqda. Albatta kelishtirib o'tib yotgan joylar bor. Rohat posti bilsangiz kerak, Rohat postdan taxminan 2 kilometrcha uyimizgacha chiqadi. Mana, hovlining ichida turibmiz. Hovli burchakidan chiqqan, bu yerda zelenoy zonalari bor. Binolarimiz bu yo tomonga qator qilib joylashgan. Hammasini o'zini oynalari, xonalari chiroyli qilib qilingan. Bu yo tomonda yoz yoshxonalari, oshxonalari qilib qo'yilgan. Demak, hurmatli mijozlar, bu yo tomonda hovlimiz juda katta. Yaqinlashtirib ko'rsataman. Kattagina xonalarni ham katta-katta qilishga harakat qilishgan, mehmonxonalarni ham 2-3 ta qilib katta-katta qilishgan. Albatta hammasi qiladigan darajada chiroyli qilib qurilgan. Videomizni oxirigacha ko'ringlar, mana shu uyimizni sizlarga obzor qilib beramiz. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun albatta videomizga like bosib qo'yishni unutmanglar azizlar. Demak, bu yo tomondan kirib keldik, darvoza xonasi. Xohlagan yilicha mashina sig'dirsanglar bo'ladi. Shu 4 ta deysizlarmi, 5 ta deysizlarmi, mashina sig'dirsanglar bo'ladi. Ko'cha tomondan fasadi 16 metrcha chiqadi, 16-17 metr bemalol chiqadi. Demak, bu yo tomonda 2 ta xonamiz bor. O'zining ichida sanozellar bilan bitta oila yashasa bo'ladigan sharoitda bu yo tomonda birinchi xonamiz mehmonxona bo'ldi. Keyinlar hurmatli mijozlar, bu yo tomondan boshlab sizlarga qator qilib xonalarimizni ko'rsatamiz. Hovlimiz nima deyapti? Sizlar havas qilganlar bormi? Bitta havas qilganlar bitta like bosib qo'yamiz, juda chiroyli hovlimizga. Demak, bismillahirrohmanirrohim deb boshlaymiz azizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Bu mehmonxonamiz bo'ldi. Ko'chaga qaragan oynasi bor, radiator asosida isitiladi. Bu darvozaxonaga qaragan ham oynasi bor. 2 ta radiatorimiz qo'yilgan, bu tomonda dekorativni devor qilingan. Bu yerdan chiqamiz va bu yerda ikkinchi xonamiz yotoqxona bo'ldi. Yotoqxonamizni ko'rib baho berasizlar. Bu yer orqa hovlisi, ya'ni bu tomonda 1 metrcha kenglikda ozgina masofa qilingan, ya'ni havo aylanishi va tabiiy yorug'lik yoritilishi uchun joy tashlab ketilingan. Ikkinchi xonamiz. Bu yerda uchinchi xonamiz bo'ldi. Buni ham bolalar xonasi qilib bersak bo'ladi. Remontlari yaxshi holatda turibdi, tikda kamchiligini hisobga olmasa. Azizlar, zo'rmi hovlimiz? O'zingizlar bitta baho berib qo'yinglar. Demak, hozir 3 ta xonani o'zini ko'rib chiqdik va bu yo tomonda darvozaxonadagi xonamizni ham ko'rsataman. Patologiya turnike fondan shakl berilgan. Pollarga mana shunday kafillar ishlatilgan. Bu yerga kirganimizda bitta xonamiz. Demak, o'zining ichida bu yerda sanozeli bor va bu yerda yotoqxonasi. Ko'chaga qaragan 2 ta oynasi bor. Bu mushuning xonasi deyishdi, mana mushuni ko'rasizlarmi? Demak, hozir 3 ta xonani ko'rgan bo'lsak, bu 5 ta xona. Bu bilan 5 ta xona bo'ldi. Bu yerda o'zining ichida yuvinish xonasi, sanozeli sharoitlari bilan to'liq kafeldan chiqarilgan sistemalari bu yerda. Demak, hurmatli mijozlar, 5 ta xonani ko'rdik. Endi hovliga chiqamiz. Bu yerda bitta kladovka xonamiz bor va bu yer mana shu binomizning tagida bitta katta podvalimiz bor. Va bu tomonda yozgi oshxonamiz bor. Bu yerda yana bitta oshxona qilishayotgan ekan va bu tomonda yana bitta oshxonalarimiz bor. Xonalarimiz ko'p, azizlar, xudo xohlasa. Mana bu tomonda qilingan oshxonamiz. Ozgina ishi bor ekan, oxirga yetmagan. Demak, ko'rayotgan xonamiz, mana bu 3 tasini ko'rdik, mana bu 4-chi xonani ko'rsataman. Bu yerda 4-chi xonamiz. Buni kichkina mehmonxona deyishdi, lekin oka, kichkina mehmonxonangiz bo'lsa bu katta-ku bo'lsa, ha bundan ham kattasi bor deyishdi. Ha bo'ldi, buni kattasini ham ko'ramiz dedim. Lekin razmeri juda katta, bu yo'q 10 metrcha, 8 metrcha chiqadi, bu yo'q 5 yoki 6 metr chiqadigan kattagina mehmonxona. Xudo xolasa qarindosh o'g'illarimiz kelib qolsa, bemalol sig'ib ketadigan holatda. Demak, bu yerda ham bitta xonamiz bor, ko'rayotganingizdek. Remontlardan chiqarib qo'yilgan. Va roparada ham, mana bu roparamda ham bitta katta mehmonxona bor ekan, o'sha aytilgan katta mehmonxona. Bu yerda mana yashil maydoni, daraxtlar ekib qo'yilgan. Bu yerda ham bitta xonamiz bor, uni keyin ko'rsataman. Bu tomonda ham bitta xonamiz mavjud va bu yerda bitta oshxonamiz mavjud, uni ham keyin ko'rsataman. Bu tomonda yozgi oshxonamiz, aytishlari bo'yicha hali ishlatilmayapti, lekin yaqinda qilingan deyishmoqchi bu gaplari bilan. Mana bu tomonda turnike fond. Bu tomonda hurmatli mijozlar, hozir chiroqlarni o'chirib qo'yishibdi. Xo'sh. Bu tomonda sanozellari, tahorat qilish uchun sharoitlari, bu yerda rakvina, bu yerda bo'lsa
Hurmatli mijozlar, nima? Kir yuvish xonasi. Bu yerda bitta vanna, bitta dush. Unitazlarigacha bor. Bu hovli uchun bitta sanuzel desak ham bo'ladi. Demak, bu yerdan chiqdik, yozgan xonani ko'rdik. Va bu yerda mana o'sha aytilgan katta mehmonxona bo'yapti. Mana katta mehmonxona. Ko'rayotganingizdek, juda katta. İkkita katta lüstr qo'yilgan. Bu yerga televizor qo'yish uchun joy qilingan. Hurmatli mijozlar, havas qilganlar bormi? Bitta like bosib qo'yinglar, sizlar. Demak, ko'rmagan xonamiz, mana shu bitta xonamiz qoldi, kattagina mehmonxona qoldi. Bu yerda ham mehmonxonamiz bor. Va bu yerda ham bitta oshxonamizni ko'rsatmadim. Bu yerda ham kichik bir oshxonamiz bor ekan. Xolasizlar bu yerdagi oshxonadan, xolasizlar bu yerdagi oshxonadan foydalansizlar bo'ladi. Xolasizlar bu burchakda ham yozgi oshxonamiz qilingan. Undan ham foydalansizlar bo'ladi. Hurmatli mijozlar, hozir bitta xonamizni sizlarga ko'rsatib beramiz.